Gulnora Karimova turli firmalar orqali Buyuk Britaniya, Birlashgan Arab Amirliklari, Shveytsariya, Fransiya va Hong Kongda 240 million dollarlik kamida 14 ta ko'chmas mulk sotib olgan. Ular orasida kvartiralardan tortib qasrlargacha bor. Bu borada Yevropalik mustaqil surishtiruvchilar guruhi yangi hisobot e'lon qildi. Hisobot mualliflaridan biri Karimova ishini barcha davrlardagi eng yirik korrupsion keyslardan biri deb ta'riflaydi. Gulnora Karimova jinoiy yo'l bilan o'zlashtirgan mablag'lari evaziga Buyuk Britaniya kompaniyalaridan ko'chmas mulk va samolyot sotib olishda foydalangan. Bu haqda Freedom for Eurasia'ning yangi surishtiruvlarga tayangan holda BBC xabar bermoqda. Ma'lum qilinishicha, London va Britaniya Virginia orollarida joylashgan buxgalteriya firmalari bu shubhali bitimlarga aralashgan. Karimovaning Buyuk Britaniyadagi mulklarini osonlik bilan qo'lga kiritishi xavotirli holat, deyiladi hisobotda. Karimova 1989-yildan 2016-yilgacha O'zbekiston rahbari sifatida ishlagan mamlakatning birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi. Gugusha taxallusi bilan qo'shiqlar kuylagan, zargarlik kompaniyasiga asos solgan. O'zbekistonning Ispaniyadagi elchisi sifatida ishlagan. Ammo 2014-yilda u jamoatchilik ko'zidan g'oyib bo'ldi. Keyinchalik O'zbekistondagi iqtisodiy jinoyatlari uchun 2015-20-yillarda 3 marta sudlangan. 20-yil martida unga 13 yil va 4 oy qamoq jazosi tayinlangan. Prokurorlar uni 12 mamlakat, jumladan Buyuk Britaniya, Rossiya va Birlashgan Arab Amirliklaridagi 1 milliard dollardan ortiq mablag'larni nazorat qilgan jinoiy guruhning a'zosi bo'lganlikda ayblagan. Karimova ishi barcha davrlardagi eng yirik poraxo'rlik va korrupsiya holatlaridan biridir, deydi Freedom for Eurasia hisoboti mualliflaridan biri, Oxford universiteti tadqiqotchisi Tom Main. Karimova va uning sheriklari korrupsion deya da'vo qilingan fondlar orqali qo'lga kiritilgan mulklarning ayrimlarini allaqachon sotishga ulgurgan bo'lishi mumkin. Tadqiqotchilar ko'chmas mulk reyestrlari hujjatlarini o'rganish orqali Gulnora Karimova qamoqqa olinishidan oldin shubhali fondlar orqali turli mamlakatlar: Britaniya, Shveytsariya, Fransiya, Dubai va Hong Kongda kamida 14 ta mulk sotib olganini aniqlashgan. Yangi hisobotda London va uning atrofidagi 50 million funt qiymatdagi 5 ta mulkka e'tibor qaratilgan. Ular orasida Buckingham saroyi g'arbi va Belgraviyadagi kvartiralar, Mayfair va Surreydagi 18 million funtlik uy bor. Karimova qamoqqa olinishidan oldin 2013-yilda Belgraviyadagi 2 ta kvartira sotilgan. Qolgan ko'chmas mulklar esa 2017-yilda Britaniya hukumat tomonidan muzlatilgan. Freedom for Eurasia hisobotida London va Britaniya Virginia orollaridagi firmalar nomi ham tilga olingan. Ular Karimova yoki uning sheriklariga ko'chmas mulk va shaxsiy samolyotlar xarid qilishga ko'maklashgan bo'lishi mumkin. Karimovaning yigiti ekani iddao qilinadigan Rustam Madumarov va uning sheriklari rasmiy hujjatlarda Britaniya Virginia orollari, Gibraltar va Buyuk Britaniyada joylashgan kompaniyalarning benefitsiar egalari sifatida qayd etilgan. Hisobotda ta'kidlanishicha, bu firmalardan 100 million dollarlab mablag'larini yuvishda foydalanilgan. Karimovaga aloqador Buyuk Britaniyada ro'yxatdan o'tgan ikkita kompaniya, Panalli LTD va Odenton Management LTDga Londonning New Oxford ko'chasida joylashgan SH Landes LLP firmasi buxgalteriya xizmati ko'rsatgan. 2010-yil iyul oyi oxirida SH Landes boshqa bir kompaniyani ro'yxatdan o'tkazishga harakat qiladi. Maqsad 40 million dollarga shaxsiy samolyot sotib olish bo'lgan. Rustam Madumarov unga benefitsiar sifatida ko'rsatilgan. Hisobotda qayd etilishicha, bu xarid ortida Karimova turgan. O'sha paytda SH Landesdan mazkur mablag'larning bombasi haqida so'ralganda shunday javob bergan: "Biz uning shaxsiy boyligi haqidagi savol ahamiyatli emas deb hisoblaymiz." Londonda joylashgan firma keyinchalik Madumarovning boyligi O'zbekistonda joylashgan Uzdon Robita mobil telefon kompaniyasidan kelganini ma'lum qilgan. Bu paytda kompaniyaning Karimova bilan ehtimoliy aloqalari haqida savollar allaqachon ko'tarilgan edi. 2004-yilda Moscow Times gazetasida nashr etilgan maqolada Karimova soxta hisobotlardan foydalanib, Uzdon Robitadan 20 million dollarga yaqin pul o'tkazib yuborgani keltirilgan. Uning sobiq maslahatchisi Karimovani firibgarlikda ham ayblagan. Hisobotda ta'kidlanishicha, mazkur holatda SH Landes mablag'lar manbasi qonuniy ekani va jinoiy yo'l bilan o'zlashtirilmaganini tekshirishi kerak edi.
SH Landis panelli LTD kompaniyasining 2012 yilgi moliyaviy hisobotlarini ham taqdim etgan. 13 yil sentyabrda ularni Karimovaning yaqin hamkori, o'sha paytda 30 yoshda bo'lgan Gayane Avakan imzolagan. U Gibraltarda ro'yxatdan o'tgan Takiland kompaniyasining rasman benefitsiar egasi ekani ham aytib kelinadi. Karimovaning Buyuk Britaniyada bunchalar ko'p mulk sotib olishi xavotirli holdir. Boshqa davlatlar uning bank hisoblari va aktivlarini muzlatib qo'ygandan keyin 2017 yilga kelibgina hukumat bunga e'tibor berdi, dedi Tom Main. Avvalroq O'zbekiston Adliya vazirligi tomonidan Gulnora Karimova va u boshchiligidagi uyushgan guruhning Fransiya, AQSh, Latviya va boshqa mamlakatlardagi aktivlari qiymati 1 milliard 300 million dollarni tashkil etishi ma'lum qilingandi.